Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqin. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunish qilishimiz. Qinamiz diqqatlar ekranimiz bo'lsin. Washington pochtasi gazetasida 403 patlik hujjatning odamni vahimiga soladiganligi ta'kidlandi. New York vaqti gazetasida 16 noyabr e'lon qilingan Xitoyning Uyg'urlarni keng ko'lamlik tutqun qilib, lagerlarga qamash to'g'risidagi maxfiy hujjati dunyo taratqularida zo'r g'ulg'ula qo'zg'amoqda. Amerikadagi nufuzli gazetalarning biri bo'lgan Washington pochtasi 18 noyabr kundagi sonida mazkur hujjat haqida ikki parcha maqola e'lon qilib, Xitoy rejimining Sharq Turkistonda odamni beorom qildigan ba'zi ishlarni qilayotganligi o'zlariga xeyli vaqtdan beri ayon bo'lsa-mu, lekin Xitoyning 403 patlik maxfiy hujjati uning bostirish qilmishiga doir hayron qolarlik yangi dalillar bilan ta'minlanganligini bildirdi. Xitoyning diktatorlarcha bostirishining hayron qolarlik dalili sarlavilik maqolada, garchi Xitoy doirlari o'zlarining harakatini yoshirib, bu lagerlar kasbiy tarbiya markazlari deganda ching tursimi, lekin buningga ularning o'zimi ishonmaydiganligi ta'kidlandi. Maqolada qayd qilinishicha, New York vaqti gazetasi muxbirlarining o'tgan hafta oxiri e'lon qilgan xabari dunyodagi istibdod hukumatlarining biri bo'lgan Xitoyni tushunish uchun qimmatlik bir rojak bilan ta'minlangan bo'lib, bu hujjatlar ularni cho'chitayotgan. Washington pochtasi gazetasining shu kundagi sonida e'lon qilingan bir maqolada bo'lsa, Uyg'ur faoliyatchilarining mazkur hujjat hukumatning Sharq Turkistondagi yerlik xalqlarga qaratgan irqiy qirg'inchiligini oshkorlaydi deb tanqidlanganligi ta'kidlandi. Wang Yongje lagerdagi 7000 Uyg'urni qo'yib berganligi sababli vazifasidan elib tashlangan. Atalmış Uyghur Abdum Rayluk İntizam Tekşürüş ve Reviziya Komiteti 2018 yılı 3. ayda Yaka Naistan Sabık Partikum Sekretari Wang Yongje'nin çiriklik, parıxorluk ve siyasi intizamğa xilaflık kılıç tüpeyli vazifesini elip taşınıp, adliya tarmaqlarının bir taraf kılışıgı tapşırıp berilgenlikini elan kılgan idi. Lekin New York vaxtı gezdi 16. noyabr günü elan kılgan Xitayının Uyghurlarını keng kölemlik tutkun kılıp, lagerlarga qamash to'g'risidagi maxfiy hujjatida Wang Yongjining vazifasidan elib tashlanishidagi haqiqiy sabab oshkorlandi. Hujjatda oshkorlanishicha Wang Yongje dastlabki vaqtlarda Xi Jinping va Chin Chuangvolarning Uyg'urlarni umumiyuzlik bostirish, qat'iy rahim shafqat qilmaslik to'g'risidagi buyrug'ini qattiq ijro qilgan. U Yakan noyasida keng ko'lamlik tutqun elib berib, 20 ming kishilik lager saldirgan. Lekin Wang Yongje uzun o'tmay bundoq keng ko'lamlik tutqundan to'g'ri emasligi, bu siyosat Yakan noyasining iqtisodiga ziyonli bo'lib qolmay, uning Uyg'urlar bilan Xitoylar o'rtasida uzun yillik irqiy o'chmanlikka yo'l ochadiganligini his qilishga boshlagan. New York vaqti gazetasining xabarida shu sababli uning lagerdagi 7000 Uyg'urni qo'yib berganligi, shundaqla o'zining bu siyosatga bo'lgan noroziligini har xil shakllarda ifodalaganligi ta'kidlangan. Wang Yongje 2018 yili 3 oyda vazifasini elib tashlangan bo'lib, doirlar ayni vaqtda Wang Yongjeni ikki yuzlamchilik bilan ayiblab, uning markazning Xinjiangni idora qilish to'g'risidagi strategiyasiga ko'rinishda itoat qilib, astiritdan xiloflik qilganligini ilgari surgan. U ilgari Qashqar yezi egilik mashinasozlik texnikumi atalmish Xinjiang yezi egilik institutida o'qib, Yupurg'a, Payzavat, Yakan, Qashqar qatorliq shahar va nohiyalarda vazifa o'tgan. U 2014 yili 7 oyda Yakan noyasida yuz bergan Elishqo qatliamidan keyin Yakan noyasining partikum sekretarligiga yotkab kelingan. Xitoy doiri o'tgan yili uning adliya tarmoqlariga topshirib berilganligini e'lon qilgan. Navbatda uning taqdirining qandoq bo'lganligi ma'lum emas. Xitoyning lagerlarga doir 403 patlik maxfiy hujjati Amerika Davlat Majlisi a'zolarining kuchlik inkosini qo'zg'adi. Amerika Kengash Palata a'zosi Demokratlar partiyasining prezident nomzodlarining biri bo'lgan Elizabeth Warren 16 noyabr kuni Twitterda New York vaqti gazetasining xabariga inkos bildirib, Xitoyning Uyg'urlarga tutgan muomilasini qo'rqinchli kamistish va kishilik huquq dafsandichiligi deb ayibladi. Elizabeth Warren Xitoy rejimining musulmonlarga va yerlik millatlarga tutgan shafqatsiz va kamistish xarakterlik muomilasi qo'rqinchli kishilik huquq dafsandichiligidir. Biz devlet içinde ve bütün dünyada nefretke hem radikallıkı karşı dest duruşumuz gerek degan. Şu gün yana Amerika Kengash Palata azası Marco Rubio Twitter'a yollagan inkası da mehbi hüccetinin Xitay'nın Uyghurlarını şefkatsiz ve rahimsizlik bilen bastırvatkallıkını aşkarla bergerlikini tähkidligen. Onun inkası da aşkarlanan hüccetler Xitay rejiminin Şarkı Türkistan'da yerlik milletlerini umumyüzlük kamaş arkalık qandoq shafqatsizlarga, rahimsizlarga va sistemalik bostirish haqida buyruq tushirganligini oshkorlab berdi.
ular doirlarga qat'iy rahim qilmaslikni buyurgan deyilgan. Kengash palata a'zosi Jari Moranning Twitterdagi inkasida Amerika Avom palatasining Uyg'ur kishilik huquq qonun loyihasini tezroq ma'qullashi talab qilingan. U Xitoyning Uyg'ur musulmonlarini bostirishi oshkora dafsandichilikdir. Avom palatasi Kengash palatasida ma'qullangan Uyg'ur kishilik huquq qonun loyihasi masalasida tez harakat qilishi kerak deb ta'kidlagan. Amerika Davlat Majlisining Xitoy ishlari komiteti 18 noyabr kuni Twitterda e'lon qilgan bayonotida buningda javobgarlikka bir Xitoy amaldorlarini jazolashni talab qilgan. Bayonotda atalmış Xinjiang haqidagi hujjatlarda uzundan beri ma'lum bo'lgan narsalar isbotlandi. Amerika va xalqaro bu rahimsiz harakatni elib borgan siyosiy byuro a'zosi Chin Chuanguo qatorliq yuqori darajali Xitoy amaldorlariga embargo qo'yishi Davlat Majlisi qonun ma'qullab bu qo'rqinchli xo'rlashga qarshi turishi kerak deyilgan. Xitoy jazo lageri va Xi Jinping haqidagi hujjatga norozilik bildirdi. 18 noyabr kuni Xitoyning yarshari vaqti kezida bergan xabarda Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Geng Shuang Nyu-York vaqti kezida oshkorlagan Xitoyning Sharqi Turkistonda yurgizayotgan bostirish siyosati va Xi Jinping boshliq Xitoy amaldorlarining qalliq planiga aloqador 403 patlik isbotga qarshi bayonot e'lon qilib, Sharqi Turkistonda yurgizayotgan bostirish siyosatini oqladi. Geng Shuang bayonotida g'arb davlatlarining Xitoyning Sharqi Turkistonda yurgizayotgan siyosatini ko'ralmaganligi bu siyosatlarning Sharqi Turkistondagi xalqni namratchilikdan qutuldirib, atalmish terrorizm xatirining oldini olganligi. Sharqi Turkiston xalqi atalmish tarbiyalash markazi tarbiyalangan 3 yildan beri terrorlik faoliyatlarining to'xtaganligi. Xitoyning Sharqi Turkistonda terrorlikka qarshi kurash qilayotganligi haqida qalaymaqam bildirib, Nyu-York vaqti kezini maxfiy hujjatlar bilan ta'minlangan josusning so'roqqa tortilishi va kimligini aniqlashning muhim ekanligini bildirdi. 16 noyabr kuni Nyu-York vaqti kezida oshkorlagan mazkur hujjatda Xi Jinping qo'l ostidagi kommunistlarga Xitoyning Sharqi Turkiston siyosati haqida xalqaro jamiyatdan har qanday norozilik fikri kelishidan qat'iy nazar quloq solmasligi, Uyg'urlarni bostirishda rahim qilishga bo'lmaydiganligi haqida buyruq tushirganligi aniq tilga olingan. Hong Kong Oliy soti maska taqishni cheklash Hong Kongning asosiy qonuniga xilof ekanligini e'lon qildi. Hong Kong Oliy sot mahkamasi hukumatning maska taqishni cheklash belgilamasiga qarshi hukmnoma e'lon qildi. Hong Kong alohida ma'muriy rayoni Oliy sot mahkamasi hukumat tomonidan ijro qilinayotgan maska taqishni cheklashning Hong Kongning asosiy qonuni hisoblanadigan negizlik qonunga xilof ekanligi haqida hukmnoma e'lon qildi. Birisi sobiq jami 25 parlament a'zosi maska taqishni cheklash belgilamasini Oliy sotga ariz qilgan bo'lib, Oliy sotning sudyalaridan Anderson Chop Kaming va Godfrey Lam Wanhon bu cheklamaning mohiyatda valiyga har qanday xatarlik vaziyatda xohlagancha qonun chiqarish huquqi berganlik bo'lganligi va buning negizlik qonunga xilof ekanligi haqida hukmnoma e'lon qildi. Sud mahkamasi yana soqchilarga ommaviy so'rovlarda kishilarning maskalarini elib tashlash huquqi berilishi va soqchilarning bu huquqini ishlatishiga hech qanday cheklama qo'yilmasligiga qaratamo tangpongsiz kuch ishlatish deb hukm chiqardi. Maska cheklash belgilamasiga xiloflik qilgan degan ayblash bilan bugun 2 kishining sud qilinishi kutilmoqda edi. Xitoyning Hong Kong valisi Carrie Lam mazkur maska taqishni cheklash belgilamasini Angliya davridagi jiddiy holat qonunini asos qilgan holda 5 oktyabrda rasmiy ijro qilishga boshlagan. Biroq parlamentda muzokaraga qo'ymagan edi. Hong Kongda 1922-yilda chiqarilgan bir belgilama tunji qatim sudga ariz qilingan bo'ldi. Rasmiy sonliq ma'lumotlarga asoslanganda Hong Kongda iyun oyidan buyon taxminan 4000 namoyishchi nazoratga olingan. Hong Kong o'quvchilari o'zlarining o'lishga tayyor ekanligini bildirishdi. Hong Kong tabiiy fan universiteti o'quvchilarining soqchilarga qat'iy qarshilik ko'rsatib, biz o'lishga tayyormiz deganligi bildirildi. Germaniyaning Bild de xabarlar to'ri Xitoyning Hong Kong alohida rayonidagi namoyishlar haqida munularni yozdi. Hong Kong urush maydoniga aylanib qoldi. Soqchi avtomobillari ko'ymoqda. Molotov, benzin qachlangan shishi bombalar va toshlar havoda uchmoqda. Hamma yerni yosh oqquzish bombasining bulutlari qoplamoqda. Soqchilarga qarshi to'siqlarni qurgan tabiiy fan universiteti o'quvchilari biz o'lishga tayyormiz demoqda. Yana bir tarafdan Angliya tashqi ishlar ministrligidan e'lon qilingan bayonotda Hong Kongda yuz berayotgan voqealardan andisha qilyapmiz deyildi. Bayonotda namoyishda yordar bo'lganlarning davolanishining muhimligi alohida ta'kidlandi va voqea yuz bergan joylardan chiqib ketishni xohlaydiganlarga bexatar o'tish yo'li tayyorlanish kerakligi qayd qilindi.
Bayanat yana 24 noyabr ötküzildigan Hong Kong hükümeti parlament azalari saylamidan ilgari namayişçiler bilen Hong Kong hükümetinin siyasi diyalog ornitişi kerekliki haqqida maxsus çakırı kılındı. Xitayning Londonda turishliq elchisi Liu Xiaoming Angliyaning bayonotidan keyin Xitoy elchixonasida axborot e'lon qilish yig'ini chaqirdi. Xitoy elchisi Liu Angliya Hong Kongdagi mustaqillik chaqiriqlarini qattiq ayiblashi lozim dedi. Xitoy elchisi Liu yana Hong Kongdagi namoyishlarni zo'ravonlik voqealari deb bildirib, namoyishchilarning javobgar ekanligini ta'kidladi. Shundaqla Xitoy doiralarining Hong Kong valisi Carrie Lam va hukumatini qat'iy qo'llaydiganligini ta'kidladi. Hong Kongda iyun ayidan buyon davomlashayotgan keng ko'lamli namoyishlarda yaqinqa haftalardan buyon saqchilar bilan to'qunishib qoldigan ahvollar yuqori palliga chiqmoqda. Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Geng Shuang poytaxt Beijingda chaqirgan jiddiy axborot e'lon qilish yig'inida Amerika va boshqa davlat siyosatchilarining Hong Kongga qarata e'lon qilgan bayonotlariga qarshi ekanliklarini bildirib, Hong Kong masalasi Xitoyning ichki ishidir. Biz har qanday davlat, tashkilot va shaxsning Hong Kongning ichki ishlariga aralashishiga qarshi turamiz dedi. U so'zda yana Xitoyning davlat bexatarligini qo'g'dashdagi qat'iy irodasini saljaqlashga bo'lmaydiganligini ta'kidlab, nufusi 1 milliard 400 millionlik Xitoy xalqining eng cho'ng orzusining Hong Kongdagi zo'ravonliklarning to'xtashi va rayonda intizom o'rnatilishi ekanligini qayd qildi. Sharq Turkiston tashkilotlar birligi hay'atining Yevropadagi faoliyatlari davom qilmoqda. 15 noyabrdan 17 noyabrgacha bo'lgan aralıqda Yevropa Sharq Turkiston Ma'arif jamiyati Gollandiyadagi Türk tashkilotlari bilan birlikte o'rinlashtirgan leksiyalarda Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisi Hidoyatullah O'g'izxon, Dunyo Uyg'ur qurultoyi raisi Dulqun Aysa, muavin raisi Erkin Akram, doktor Erkin Ahmad va doktor Olimjon Bug'do qatorliklar bir qancha o'rinda vatanimizning vaziyati to'g'risida besh qitim leksiya so'zlab, zo'r olqishga erishdi. 16 noyabr Gollandiyaning O'tirix shahrida Sharq Turkiston kechasi o'tkazildi. Faoliyatni Gollandiyadagi Yevropa Sharq Turkiston Ma'rif jamiyati bilan Gollandiya Türk Federatsiyasi tashkilladi. Faoliyatda tashkilotlar birligi raisi Hidoyatullah O'g'izxon, Dunyo Uyg'ur qurultoyi raisi Dulqun Aysa, doktor Erkin Akram ayrim-ayrim holda Xitoy tajovuzchilarining Sharq Turkistonda ijro qilayotgan basturiy siyosatlari haqida tafsili ma'lumot berdi. Shundoq yana Erkin Akram mas'ulligidagi Uyg'ur tadqiqot instituti Gollandiyada o'rinlashtirgan strategiya muhokama yig'ini bir necha kun davomlashib, g'alibalik tamomlandi. Yig'in va leksiyalardan keyin 16 noyabr kechasida Hidoyatullah O'g'izxon, Dulqun Aysa, Erkin Akram, Sharq Turkiston yoshlar qurultoyi bosh kotibi Dilyor Musabay va boshqa mehmonlarning qatnashida suhbat o'tkazilib, rahbarlar yoshlarning savollariga javob berdi. Shundoq yana 18 noyabr Sharq Turkiston tashkilotlar birligidan bir hay'at Germaniyadagi Sharq Turkiston axborot markazini ziyorat qildi. Hay'atning Sharq Turkiston axborot markazi raisi Abdujalil Qariqosh ishxonasini kutib oldi. Ziyoratda Hidoyatullah O'g'izxonning yetakchiligidagi hay'at Abdujalil Qariqosh apandi bilan qilinayotgan xizmatlar va qilishqi tegishli xizmatlar haqida suhbat olib bordi. Avstraliya tashqi ishlar ministri Xitoyning Uyg'urlarga qilgan muomilasi kishini andishiga soladi dedi. Guardian to'rining 17 noyabrdagi xabarida bildirilishicha Avstraliya tashqi ishlar ministri Marisa Payne Xitoyning Uyg'urlarga qilayotgan muomilasining kishini andishiga soldiganligini bildirdi. Marisa Payne Xitoyning jazo lagerlariga aloqador 403 patlik ichki hujjatlar oshkorlangandan keyin bu so'zlarni qilgan bo'lib, u yana Xitoyning Uyg'urlarni keng ko'lamli tutqun qilish harakatini to'xtatishni talab qildi. Marisa Payne yana Xitoyning 2 Avstraliya parlament a'zosining Xitoy ziyoratini cheklaganligi va ikki taraf o'rtasidagi kishilik huquq hamkorligining to'xtatilganligidan afsuslanganligini bildirdi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh atiki programmamizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shuna qilib programma oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.